tushda soya ko'rishning ta'birlari. Tushdagi soya ulug'lik va haybatni bildiradi. Podshohning soyasi ta'birda ham podshohni bildiradi. Devorning soyasi ulug' kishini bildiradi. Mevasiz daraxtning soyasi buzilgan ishlarga ishoradir. Inson tushida qayerdadir soyani ko'rsa, bu o'limi yaqin ekaniga dalil bo'ladi. Yana shuningdek, tushda ko'rilgan soya ulug'likka, haybatga, himoyaga, foydaga va o'limga ishora bo'lishini ham qo'shimcha qilish mumkin.